O'tiribmi? Давай, yashinamiz. Aya, nima yashinyapmiz? Yana kreditimizni so'rab kelishdimi? Ay yo'q, bu safar kreditimizni to'laydigan odam topdik, bolam. Bu danacham hali sizga osmondagi oylarni avraman. Jiyan, chupron to'yida tursiga abirmagan odam osmondagi oy abirarmish. Tak, tilla sirg'a oldirsammikin yoki uzuk oldirsammikin, a? Ye, opam qilyapti. Hozir bir minut. Alo, ukajon. Ha, opa. Bugun sizlarnikiga bormoqchi edim. Shunga jiyanlaring bilan qiynalamanmi devdim-da, bizni olib ket. Opa, вообще mazam yo'q, uyda yotibman. Sut qatori jag'alab, asta o'zingiz kelavering. E, hali shunaqami? Shashmay tur, komplekt oldiraman. Ha, kelin. Jayratimiz nimani izlayapsiz? Tilla трость taqish xohlaysizmi? Sahar turib o'zim uylashib turaman. Sigirlarni o'zim sovib, ertalab turishingizga завтрак chilar tayyorlab qo'yaman. Faqat menga erga tegishga rozi bo'lsangiz bo'ldi. Roziman. Voy, qasamxo'ri. Ha, yetib keldi, ukajon. Rasm, video, ovozlargacha yozib oldi. Ha, onasini emsa erga bersak bu opamdan qutulamizmi desam, opalardan o'lguncha qutulmas ekanmiz-da. Ey, quloq.